Hormangizlar Bunyodkor klubi atrofida bo'layotgan voqeadan kelib chiqib bitta narsa xulosa qilmoqchiman. Kelajakda futbolimizni rivojlantirib, Osiyo Chempionlar Ligasida o'rnimizni topib yuradigan bo'lmoqchi bo'lsak, ikkita yo'li bor. Birinchisi, klublarni keskin qisqartirish kerak. Futbolga qiziqmaydigan jamoalar, o'yin muxlisi tushmaydigan jamoalar sonini qisqarib, maksimum 10 taga tushirish kerak. Paxtakor, Neftchi Andijon, Neftchi Navbahor, Paxtakor Navbahor o'yinlarni ko'paytirish kerak. Men pastga yozib ketaman, qaysi jamoalarni qoldirish kerakligini. Shunda futbol muxlislar sal qaytadi, sal rivojlanadi, raqobat kuchayadi. Bo'ldi. U xususiylashtirish hech kim aytolmasa, hech kim pul tikmaydi futbolga, chunki futbolimiz faqat zarar. Boshqa yo'li Yevropa. Yevropaga o'tishga muammo deyiladi, u deyiladi, bu deyiladi. Bitta yo'li shu. Kerak emas sonini qisqartiramiz. Toshkentda futbol hech kim qiziqmas. Bitta Toshkent komandasi yetadi, hamma shunga muxlislik qilsin. Vodiyda pastdagi o'sha Mashal, Qo'qon, Surxon, Qizilqum yana 6-7 ta bor. O'yin umuman qizig'i yo'q, hech kim ko'rmaydigan jamoalarni olib tashlash kerak. Boshqa yo'li yo'q futbolni qutqarishini men ko'rmayapman ham. Qisqasi men taklifim shu. Birinchisi jamoa sonini qisqartirib 10 ta qilish, ikkinchisi Yevropa bo'ldi.